O'rtoqlar, bu teplitsada bir oydan beri jiddiy muammo bo'lib turibdi. Namlik 99-100% dan pastga tushmay turibdi. Bilasizlar, bu sharoitda patogenlar o'simlikka hujum qiladi. Lekin bu teplitsada zararlanish umuman nol. Kasallik yo'q. Qarang, o'simlik kuchli, hosil juda ham zo'r. Sababi oddiy, fotamina bilan muntazam oziqlantirilgan. Stress yo'q umuman. Hosil esa juda yuqori. Fotamina og'ir sharoitda yuqori natija.